Avvala insan zatı var. Dinidən, diyanətidən, millətidən, elətidən, baylığı kəmbəqaldan qatdi nəzər, namı ki insan bolsa əziz-i mükərrəmdir. Allah Teala Kur'an'da özünü bunu bararla ilan qıb qoygan. Velaqad karramna bani Adama. Adam balasını biz aziz ve mükerrem kıldık dedi Allah Teala. Kim borçdan qatdi nazar? Ana osha mu'min bo'lmagan, musulmon bo'lmagan, ilohiy dinga ishonmaydigan, faqatgina odam nomi bor odamlarni ham biz odamligi uchun hurmat qilamiz. Chunki odamiylikda bizning qarindoshimiz hisoblanadi. Ya'ni u ham odam, biz ham odam. Odamligi uchun demak biz dindan, diyonatdan, e'tiqoddan, ibodatdan, hamma narsadan begona odamni ham odamlarga uchun hurmatini qilamiz. O'ligini ham, tirigini ham.